kurs ochilishi haqida e'lon berganimizdan so'ng juda ham ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi. Minutiga 300 qo'ng'iroqlar desam agar adashmayman. Bunchalik qiziqish bo'lishini o'zim ham kutganim yo'q edi, to'g'risi. Men har bir kishiga dars berishga to'g'risi o'zim ham ulgurmayman. Vaqt masalasi qiyinroq. Shuning uchun ham niyat qildikki, bugundan boshlab bepul o'rgatamiz deb YouTube va Telegram kanallarimizda bepul videoroliklar joylay boshlaymiz. Bemalol o'rganing, dasturchi bo'ling, kelajak baribir IT texnologiyalari bo'yicha.